assalomu alaykum bugun sizlar bilan sarmoyasiz hech narsa qilmasdan turib shunchaki internetdan foydalanganimiz uchun pul ishlashni ko'rib chiqamiz yigirma dollar pul ishladik ushbu proyektimizda ko'pchilik eshitgan yani, va xabardor va ko'pchilik ishlatadi android va windowsda bemalol ishlatishingiz mumkin kompyuteringiz o'zi avtomatik sizga ishlab beradi o'rtacha bu kompyuterda ishladi va to'rt oycha vaqt ollib demak yigirma dollar uchun shunchaki kompyuterni bir burchagida ishlab pul topish imkoniyati mavjud telefoningizda ham mavjud ushbu ilovamiz haqida bugun batafsil sizga ma'lumot berib o'tamiz videoni boshlashdan oldin osa kanalimizga obuna qo'yishni unutmanglar ushbu ilovamiz haqida allaqachon biz telegramda ma'lumot berib o'tganmiz buni adashmasam biz o'ttiz birinchi yanvarda tashagan ekanmiz va mana biza pul chiqarib ko'rsatyapmiz yigirma dollar pul chiqardik jumpya'ni xonaga livos orqali biza pul ishlaganmiz bu yerda arala avtomatik sizga pul ishlab beradi shunchaki sizni internet trafigingiz yet bo'lsa bo'ldi ro'yxatdan o'tish juda oddiy ro'yxatdan o'tish avvalo video osta bo'ladi ushbu abosish orqali ro'yxatdan o'tishingiz mumkin bo'ladi ro'yxatdan o'tish uchun sizga elektron pochta kerak elektron pochtani albatta olasiz agar siz refre kodi orqali ro'yxatdan o'tsangiz sizga 5 dollar mukofot tariqasida beriladi mana ko'rishingiz mumkin 5 dollar yigirma sizga mukofot tariqasida berilgan bu ro''a siz yana 15 besh dollar ishlab olishingiz kifoya bo'ladi xo'sh demak ro'yxatdan o'tish uchun mana shu tugmani bosamiz bu yerda biz facebook orqali ro'yxatdan o'tishimiz mumkin va google orqali ro'yxatdan o'tishimiz mumkin yoki elektron pochtamiz orqali ham ro'yxatdan o'tishimiz mumkin ro'yxatdan o'tishni man ko'rsatib o'tmayman shu sababli man ro'yxatdan o'tib bo'lganman uh, shu sizlar ham ro'yxatdan juda ham sodda tarzda bo'lib o'tadi demak ro'yxatdan o'tish uchun bueda elektron pochtangiz birinchi qatorga ikkinchi qatorga esa parolingizni kiritasiz sakkizta belgidan yuqori bo'lishi kerak maxsus sonlar harflar harfarkata kichik harflardan iborat bo'lishi kerak ro'yxatdan o'tib bo'lganingizdan so'ng ushbu ilovani yuklab olishingiz kerak bo'ladi honagan ilovasini yuklab olasiz bu sizga e, telefoningizda ya'ni android ilovangizda ro'yxatdan o'tib bu yerda ishlashngizga yordam beradi windows uchun alohida ilovasi mavjud bo'ladi xo'sh demak ilovamizga kiramiz o'zimizni boya ochgan elektron pochamiz parolimizni kiritib hisobimizni de aktivlashtiramiz bu yerda asosiy bo'limga o'tamiz mana bizning hisobimizda asosiy e, balansda 5 dollar pul mavjud. bu yangi hisob xosh demak bu yerda avtomatik tarzda biza qilishimiz kerak bo'lgan yana bitta narsa bor bu yerda trafikni belgilaysizlar ro'yxatdan o'tayotgan paytda man misol uchun yigirma gegabayt qilib belgilaganman hozir ilova yaxshi ishlamayapti nimagadir mayli hech qisi yo'q bu yerda setting наroyka sida o'zigiz kerak bo'lgan har qanday narsalarni to'g'irlab olasizlar misol uchun vfi to'g'risida ma'lumot ko'rsatilgan demak archivistda sizlar barcha ma'lumotlaringizni ko'rasiz ya'ni qanday qilib ishlash mumkinligi va qanday qilib imkoniyatlaringizni oshirish mumkinligi hammasi ko'rsatib o'tgan bu yerda ya'ni login qilib deyapti bu bizga kerak emas xo'sh do'stlar mana bizani isomimiz ishlab ketdi bu yerda jumstak ilovasi orqali biza ikkita valetimiz bo xonaga valet va tak valet bu ikkalasi ham bizga pul ishlaydi aralab mana shu to'lgan paytda biza qabul qilishimiz olishimiz kerak bo'ladi tokenlarni kunlik yigirma foiz bonuslar ham beradi xonlagan vaqtga o'tsak biza mana shu yerda ishlab olasiz mana shu yer yuz bo'lgan paytda bizar pul chiqarib olishimiz mumkin bo'ladi minimal pul chiqarish yigirma dollar qilib belgilangan bu yerda demak do'stlar mana bu yerda sizlar do'stlaringiz taklif qilishlaring mumkin x bu yerda bundan tashqari o'n besh megabayt ishlaydi har bitta nimasi uchun o'n to'rt soatdan keyin tugaydi va mana bu nimasi ochiladi ya'ni quti ochiladi sizlar nimalarn asallarni olishingiz kerak bo'ladi mana bu yarimiga to'lay deb qolgan demak bu yerda pastda ko'rishlaring <laughs> mumkin referal sistemasi ham mavjud do'stlaringizi taklif qilish orqali ham sizlar daromad olishlaring mumkin bo'ladi mana bu yerda ko'rsatib o'tilgan mana ya'ni kompyuter versiyangizda ham bemalol ishlab borishingiz mumkin bu yerd ya'ni bitta akkauntda ham telefonda ham androidda usulini qilishingiz mumkin lekin man buni maslahat bermayman ikkalasini ikkita telefonda qiling kompyuteringizda ko'p trafik sarflaydi u alohida ko'proq ishlashi mumkin bo'ladi qancha ko'p trafik sarflasangiz shuncha ko'p ishlaysiz mana bu yerda do'stlaringizn taklif qilgan paytda besh yuz soniyaga olishingiz mumkin ular ikkiga trafik sarfdi mana biz shartlarni o'qib chiqamiz xo'sh mana besh yuzta qanday qilib olish mumkin inviter refera kodini taklif qilamiz ular ikki gegabay trafik ishlatgan paytda siz besh yuz xonigan olasiz ya'ni besh yuzta tangani olasiz bu salkam mingtasi bir dollar bo'lsa nol besh sent olasiz shunday bo'ladi xo'sh mana har bitta ro'yxatdan o'tgan do'stingiz esa besh dollardan olasiz siz esa o'n foizdan mukofot olib borasiz bu esa sizni referal kodingiz buni olib do'stlaringizga tarqatishingiz mumkin va ular ro'yxatdan o'tish orqali sizga daromad keltirishi mumkin hamma o'zi uchun daromad oladi bu yerda bizda qirq uchta aktiv bor <laughs> ulardan ko'phisi ishlamaydi yoki endi ishlashn boshlagan bo'ladi bu refera kodini ma'lumotdan oldik mana bu yerda esa boshqa ma'lumotlar berib o'tilgan bu yerda o'zingiz qiziqqan har qanday narsan olishingiz mumkin kreditlar qanday olish mumkin va qanday qilib daromad olish mumkin bo'ladi o'n megabaytda qanday sarflash kerak hammasi ko'rsatilgan va bu yerda hech qanday muammoch narsa yo'q mana buni aktivlashtirishnan masahat beraman jumstag ilovasi orqali ro'yxatdan o'tish orqali ishlashingiz mumkin bo'ladi hozir yana batafsil davom ettiramiz jumtag orqali xo'sh mana yigirma foiz bonus olasiz har bitta nima uchun ya'ni to'lov ishlatgan paytingizda endi mana do'stlar skrinshotlarni bu buyog'ini tushuntiraman chunki kompyuterda qolib ketgan akkaunt bunga kirsam multi akkaunt bo'lib qoladi shu buni qilmaymiz demak mening hisobimda 20 ta, 20755 ta yuz ellik mavjud bu yigirma dollarni yetmish sent miqdorini bildiradi demak dаlьше davom etamiz bu yerda pul chiqarish uchun majburiy payot tugmasini bosamizda bizda ikkita narsa turadi bizada jva bilan turadi mana bu yerd ko'rsatib o'tiribdi tü, jumsta valet va honegayn valet biza honegayn vali yoki jumstayn tanlashimiz kerak jumstain tanlagan paytimizda biza mana bu yerda paypal orqali biz bi ma pul chiqarishimiz mumkin bo'ladi mana ko'rsatib o'tilgan paypal orqali komissiyasi chiqarib olasiz minus o'n besh foiz komissiya yechib olinadi paypalda paaxo's biza agar honegan valitni tanlasak mana bu yerda o'zimizni bp yigirma hamyo manzilimizni kiritamizda pul chiqarishimizni tasdiqlaymiz bu yerda mana pul chiqarish uchun yuborilgan endi tranzaksiya chekini ko'ramiz bitki valet hisobimizga kiramiz asosan shu platformadan n foydalanaman xo'sh mana jmitini qidirib topamiz mana jump xo'sh bu yerda mana hisobimizga pul kelib tushgan re ko'rishingiz mumkin pul bizni hisobimizga kelib tushgan yigirma dollar sakson so'n hisobimizga pul kelib tushgan yigirma uch nol to'rt yigirma oltida to'qqiz ellik sakkizda soat o'nlarda biza pul kelib tushgan xosh mana tarmog'ida komissiya nol tu nol besh bo'lgan endi biza nima qilishimiz kerak xuddi shu narsa hisobimizga kelib tushgan paytda biza qanday qilib buni almashtiramiz svab degan tugmani bosamiz komissiya bo'lishimiz kerak hisobimizda bb bo'lishi kerak ya'ni savdo qilishimiz uchun mana bu yerda s benebe yoki o'zimizga kerak bo'lgan har qanday tokeni tanlaymiz kimga qanaqa token kerak bo'lsa o'zi tanlaydi Men misol uchun benebe qilganman beneme komissiyasi kami bor <laughs> mana bu yerda o'n butun o'ntani belgilaymiz avtomatik tarzda konvertatsiya boshlanadi bu yerda. konvertatsiya boshlangan paytda mana bu yerda conform degan tugma chiqadi o'sha conform degan tugmani tasdiqlaymiz Mana shuni bosamiz hozir bu yerda mani hisobimda jmpt yo'q Men buni skrinshot qilib qo'ydim. Siz skrinshotni xo'sh mana skrinshotda ko'rsatilgan kanforum 20 dollardan ko'rsatib turibdi. yigirma yetmish mana bu yerda ko'rsatilgan xo'sh yana neft komissiya qilamiz gaz mana shuncha tashkil qiladi xo'sh demak mana tasdiqlaymiz bo'ldi bizning hisobimizga order ochildi orderni tasdiqlanishini kutasiz bo'ldi Mana endi davom ettiramiz sabab bo'limiga o'tgan paytda mana bu yerda istoriya ko'rinadi историяa bealol ko'rishlaring mumkin mana ko'rib o'tiribsizlar istoriya va rezulьтаt ko'rsatilgan pa sabab qilib olingan bo'ldi bu yerda hech qanday muammo yo'q o'shman beneb qilib oldim benebeni bemalol hisobidan yechib olishim mumkin bo'ladi xo'sh agar sizda jmt qanday qilib qo'shishni ko'rsatish kerak bo'lsa xo'sh mana hisobimizga pul tushgan o'n to'qqiz yetmish yetikomissiyalardan tashqari xo'sh demak agar topa olmasangiz topolmasangiz turistal yoki boshqa platformagizda ma plus tugmasi bosasizlar o'zlaringizni mana bu yerga kontrakt manzilini kiritasizlar man, kiritasizlarhozir buni qayerdan olishni ko'rsataman bu uchun biz congk hisobimizga kiramiz xo'sh qidiruv tizimiga o'tamiz bu yer qidiruv tizimiga tokenni nomini kiritamiz endi xoshbuni kiramiz ichiga ya'ni yana bu yerda barcha ma'lumotlar savdo tranzaksiyalar qancha umumiy savdo bo'layotganini ko'rishimiz mumkin bir jumada ikki dollar tashkil qilmoqda bu yerda savdo platformalarini ko'ramiz qa nechta platformada mavjud uchta platformada mavjud ekan pane sitdar valatomavjud latoke narx pastroq shuning uchun iloji bo'lsa panke siaida sotishni maslahat beraman bni ko'pchilik tushunmaydi shu sababli shunda info bo'limiga o'tamiz bu yerda kontrakt manzilni olamiz xo's mana bu yerda kontrakt manzili mavjud b beseci tarmog'ida smartcha uchun tugmani bitta bosamiz bosganimizdan so'ng mana shuni kaproq qilib olamizda qaytib BitKeep'ga qaytamiz keyin mana bu yerga kontrakt manzilini kiritamiz mana shu narsani o'zi avtomatik tarzda qidiruvni bosgan paytlaringizda chiqib keladi mana shu yerga галочкаi qo'yasizlar bo'ldi avtomatik tarzda hisoblaringizga qo'shilib qo'yadi keyin bemalol sotishlaring mumkin bo'ladi hozircha sizlarga shu haqida ma'lumot berib o'tmoqchi va yana bitta narsani aytib o'tmoqchi edim mana biza hisobimizga pul chiqarib qo'ygandik to'qson ming to'qqiz yuz ellik so'm biznini hisobimizga kelib tushdi o'shani endi qayerdan pul chiqarganimizni ko'rsatamiz biz xo'sh ushbu platformadan pul chiqarudi bu o'zbekcha veb sayt bu yerda ferma boqish hayvonlarni boqish orqali daromad olishingiz mumkin bizda ma'lum bir miqda hyvonlarni sotib olasiz o'zingizga kerak bo'lgan summa bu vaqt alohida videomiz ham bor n ko'rishlarinigz mumkin bo'li qaysi hayvon sotib olsangiz shuncha ko'p daromad olishingiz mumkin hozir bizada umumiy daromadimiz sotib chiqarib olganmiz hozir ko'rsatamiz qancha chiqarib olganimizni xo'sh mana ko'rib o'tirgan bo'lsanglar 107 yuz ming so'm yechib olganmi, boy yechib olganmi? 14.08 nol pul yechib olingan n bu yerda ko'rishlaring mumkin o'n to'rtu o'n minutdan keyin pul kelib tushgan bizning hisobimizda. bu komissiyalar referaldan ozgina oz tushib bo'lgan komissiyalar xo'sh bu yerda har qanday ma'lumotlaringizni oldingi videoda ko'rishlaring mumkin bu yerda yaxshi hurmat olib bormoqdamiz sizlarga ham ni tavsiya qilaman ve qancha vaqt ishlashini bilmayman investitsiya qilish yoki qilmaslik faqat sizni o'zingizga bog'liq bo'ladi do'stlar demak bugungi videomiz shu haqda edi agar sizga mazur bo'lsa agar kanalga obuna qo'yishni unutmanglar va layk bosishni unutmanglar xayr salomat bo'ling